1980-yillar. Krasnodarda hashamat, pora va ayovsiz korrupsiya hukm surardi. Lekin bu imperiyani bir ayol boshqarganini bilarmidingiz? U birdan yo'qolib qoladi va qayerga g'oyib bo'ladi. Bugun biz sizga Sovet tarixidagi eng sirli sud ishlaridan birini ochib beramiz. Sovet ittifoqi tarixidagi eng yirik pora jinoyati bu shunchaki pul yoki konyak masalasi emas. U Temir Bella laqabi bilan tanilgan, Temirdan ham qat'iy, rahmdil emas, lekin juda bir kuchli ayol bo'lgan. Bella Barutkina otovga hukm qilingan oxirgi ikkinchi ayol sifatida tarixga kirgan. U pora olgan, korrupsion sxemani yo'lga qo'ygan va davlat mulkini o'zlashtirgan. Sovet mafkurasida bunday odamlar xalq dushmani, sotsializmga xiyonat qilganlar deb hisoblangan. Bugun esa biz o'sha mash'um voqeaga qaytamiz. Sovet ittifoqini larzaga solgan, biroq oxir-oqibat dorga emas, balki otuvga hukm qilingan Temir Bella afsonasi haqida gaplashamiz. Agarki shu bolani mehnatga yarasha xursand qilib qo'yay demoqchi bo'lsangiz, shunchaki videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Shuni o'zi yetarli. Sport o'yinlariga qiziqadiganlar esa kommentariyada silka bor, kirib xarizmatik promokodi bilan ro'yxatdan o'tsangiz 3 million so'm bonus beradi. Bu ayol hech kimni o'ldirmagan. U josus ham, xalq dushmani ham bo'lmagan. Ammo unga o'lim jazosi, otib tashlash hukmi chiqarilgan. Bu 1983-yilda bo'lgan. Ehtimol bu jahon tarixidagi yagona voqeadir. Gelenjikda uni Shahiniya deb atashardi. U doim qimmatbaho taqinchoqlar va hashamatli kiyimlarda yurardi. Bella Barutkina o'z hududida bemalol yurib, oddiy sovet fuqarolarining e'tiborini tortardi. Biroq o'zi esa mijozlarga e'tibor bermasdi. Ularni kalamushlar deb hisoblagan. Aynan shunday deb atardi. Mijozlar ovqatga kam go'sht solingani va ichimlik pulga qaraganda kamligi haqida shikoyat qilishar edi. Bu muammolar uni mutlaqo qiziqtirmasdi. Shahardagi hokimlardan to Moskvadagi partiya rahbarlarigacha kerakli odamlarni allaqachon pora bilan ishonchiga kirgan edi. Bella yaxshi bilardi. Farovonligi aynan shu odamlarga bog'liq. Shu bois u vaqti bilan xodimlar bilan yig'ilishlar o'tkazib, kamchiliklarga ham e'tibor berardi. Ba'zan xodimlarni qaymoqni suv bilan aralashtirganliklari uchun tanqid qilardi. Qaynoq suv bilan aralashtiring, infeksiyalardan saqlaning derdi. Barutkinaning muammosini kamaytirish va pora berish sxemasi 10 yildan ortiq vaqt davomida biror xatoliksiz ishlagan. Shuning uchun 1981-yil erta tongda huquq-tartibot organlari eshigini taqillatib, birga borishni taklif qilishadi. Berta Naumovna faqat kulib eshigini yopib qo'ygan. Ammo oradan ko'p o'tmay uning uyini yashirincha kuzatishadi. Tintuv o'tkazishadi va uni o'zini hibsga olib militsiyaga olib borishadi. Hatto o'sha paytda ham u o'z homiylariga umid qilib, yaqin orada qo'yib yuborishlariga ishongan. U hali bilmasdi korrupsiyaga qarshi kurashda chinakam qurbonlikka aylanishini. Berta Naumovna qizlik familiyasi bilan 1923-yilda Ukrainadagi Belaya Serkov shahrida tug'ilgan. Hujjatlarda u Berta bo'lib qolgan bo'lsa-da, hayotda o'zini doim Bella deb atashni yoqtirardi. Familiyasi tez-tez o'zgargan. Erlari bilan taqdiri har safar fojiali bo'lgan. Har biri to'ydan ko'p o'tmay vafot etgan. 1981-yilda olib borilgan tergov uning o'tmishiga unchalik e'tibor qaratmadi. Hatto natsistlar bilan aloqasi bo'lishi mumkin degan taxminlar e'tiborsiz qoldirildi. Bir nechta shaharlarni almashtirib, 4 nafar eridan meros olgandan so'ng 1951-yilda Berta Odesseydan Gelenjikka ko'chib o'tadi. U yerda dengiz flotidan nafaqaga chiqqan 3-darajali kapitan Barutkinga turmushga chiqdi va oddiygina restoranda ofitsiantka bo'lib ish boshladi. Ammo bu nikoh ham uzoqqa cho'zilmadi. Kapitan vafotidan so'ng Bellaga katta boylik meros bo'lib qoladi. Uning shaxsiy hayoti tergovchilarni qiziqtirmagan bo'lsa-da, aynan shundan keyin uning karyerasi keskin yuqorilab ketdi. 1974-yilda u Gelenjik shahridagi 300 ta restoran va oshxonaning boshlig'i lavozimiga ko'tarildi. Oddiy lavozimdan boshliqgacha yo'l bosib o'tgan Bella Naumovna umumiy ovqatlanish sohasining ichki tizimini puxta tushunardi va bu sohadagi ulkan pul aylanishini yaxshi bilardi. Shuning uchun u butun Gelenjikdagi oshxona va restoran xodimlaridan soliq oladigan tizimni o'rnatdi. Direktor, boshqaruvchi, barmen, kassir, ofitsiant, oshpaz. Hamma o'z daromadining bir qismini Bellaga topshirish kerak edi. Har kim o'z o'rnini, o'z vazifasini bilardi. Iyerarxiya qat'iy edi. Xodimlar uni Temir Bella deb atashardi. Avvaliga u odamlarni yaxshi lavozimdan haydash bilan qo'rqitardi va pul talab qilardi. Eng katta jazolardan biri odamni partiyaviy oshxonalarga o'tkazish bo'lardi. Bu yerda deyarli hech qanday pul ishlab bo'lmasdi. Vaqt o'tishi bilan Barutkina mukammal tizim yaratdi. Har bir xodim rolini aniq bilardi. Norozi bo'lganlar esa ishdan chiqarilardi. Yangi kelganlarga esa tajribali ustozlar saboq berardi. Albatta ba'zi norozilar ham chiqardi, lekin ularning shikoyatlari koridorda yo'qolib ketardi.
Keyinchalik tergovchilar aniqlashdiki, Bellaning aloqalari nafaqat shahar darajasida, balki KPSS shahar qo'mitasi va boshqa yirik tuzilmalar darajasiga yetib borgan. U yerda esa Bellaning saxiy ziyofatlari va e'tibori qadrlanar edi. Bella Naumovaning hashamatli ziyofatlari va ularga hamroh bo'lgan ko'ngilochar xizmatlar katerlarda sayr qilishdan tortib, yengil xulqli ayollar ishtirokidagi hammomlargacha bu partiya doiralarida juda mashhur edi. Bella mehmonlarni saxiylik bilan siylardi. Bularning barchasiga esa mijozlardan tejab qolingan pullar sarflanardi. Aynan shu tuzum unga uzoq vaqt xotirjamlik va daxlsizlikni ta'minlab bergan. Ammo bularning bari faqat vaqtinchalik edi. Darhol aytish kerakki, Berta Naumovna tergovning bosh nishoni bo'lmagan. Garchi uning uyidan topilgan boyliklar hammani hayratga solgan bo'lsa-da, uning ishi aslida ancha yirikroq tergov. Sochi Krasnodar yoki Medonov ishi deb ataladigan kompaniyaning bir qismi edi. Bu ishda butun Krasnodar o'lkasidagi keng ko'lamli korrupsiya holatlari fosh qilingan. Natijada kommunistik partiyadan 5000 dan ortiq mansabdor iste'foga chiqarilgan. Shundan 1,5 kishi sudlangan va qattiq jazolarga hukm qilingan. Eng muhim natijalardan biri KPSSning Krasnodar viloyat qo'mitasi birinchi kotibi Sergey Medonovni lavozimdan chetlatish bo'ldi. Unga esa bevosita bosh kotib Leonid Brejnev homiylik qilgan. Bu yerda Kremlning 1980-yillardagi murakkab siyosiy o'yinlariga chuqur kirib ketishning hojati yo'q. Faqat bitta fakt muhim. Medonov 1978-yildayoq KGB rahbari Yuriy Andropovning diqqat markaziga tushgan. Chunki Andropov uni KPSS markaziy qo'mitasi kotibligi uchun ehtimoliy raqib deb bilgan. Medonov esa Brejnev bilan yaqin edi. Brejnev tez-tez Krasnodar o'lkasida dam olgan. Ammo Andropovga bunday issiq iqlim yoqmasdi. U asosan Stavropol o'lkasi kurortlariga borardi. Bu viloyat esa aynan kelajakda KPSS yetakchilariga aylanishi kerak bo'lgan yosh Mikhail Gorbachyov tomonidan boshqarilardi. Shunday qilib Andropov tomonidan Medonovga qarshi yuborilgan kuch tuzilmalari Bellaning ishiga duch kelib qolishdi. Ehtiyotkorligi bilan tanilgan Barotkina bu gal oddiy pora yoki mijozni hisobda aldagani bilan emas, balki porno film bilan tutildi. U hibsga olinishidan biroz oldin uning nazoratidagi ayrim restoranlarda, alohida xonachalarda alohida haq evaziga video magnitofon orqali qiziqarli filmlar ko'rsatiladigan bo'ldi. Bir mijoz jangari film kutib, ochiq sahnali kinoga duch kelganda darhol shikoyat kiritdi. Shundan so'ng restoranga bevosita Moskvadan maxsus kuchlar, huquq-tartibot idoralari restoranga mijoz sifatida kirib, maxfiy ko'rsatuv seansiga buyurtma berishdi. Ular shikoyatning haqiqat ekanligini tasdiqlagach, xizmat guvohnomasini ko'rsatishdi. Proyektor oldida turgan operator esa nafaqat bu filmlar haqida, balki Bella Barotkinaning barcha noqonuniy ishlari haqida so'zlab berdi. Uning uyida o'tkazilgan tintuvda esa naqd pul, qimmatbaho buyumlari va zargarlik taqinchoqlari $130,000 baholangan. Bu o'sha davrda oddiy odamning o'rtacha oyligidan 1000 barobar ko'p bo'lgan aql bovar qilmas mablag' edi. Tergovchilar eslashicha, pul uyning hamma yerida bor edi. Hatto isitgich ichida, hovlidagi g'ishtlar orasida, gilamlar ostida, hatto 3 litrlik banka ichida ham. Davlatga yetkazilgan umumiy zarar esa 1 million rubl deb baholangan. O'sha davr uchun bu juda katta summa edi. Ayblov xulosasida yozilishicha, Bella Barotkina 1974-yildan 1982-yilgacha rahbar lavozimida ishlab, ko'p marotaba bevosita yoki vositachilar orqali pora bergan va olgan. U bu poraning bir qismini Gelenjik shahrining yuqori martabali amaldorlariga o'z faoliyatini muammosiz davom ettirish uchun uzatgan. Masalan, tergov materiallariga ko'ra, so'nggi 2 yil ichida Gelenjik partiya qo'mitasi kotibi Nikolay Pagutin Belladan 15,000 rubl qiymatda pul, qimmatbaho buyumlar va oziq-ovqat olgan. Ammo bu ayblovni isbotlab beradigan odam qolmadi. Bella hibsga olingandan ko'p o'tmay, odamlar ko'z o'ngidan izsiz yo'qoladi. U oddiygina uydan chiqib ketgandek ko'rindi. Na guvohlar, na jasad, hech qanday iz topilmadi. Bellaning g'oyib bo'lishi butun ittifoq bo'ylab shov-shuvga sabab bo'ldi. Bu esa yashirin sud va hukm bo'lgan. Shuning uchun bu jarayonlar, ya'ni Bellaning mavjudligi omma uchun sir tutilgan. Ammo Andropov boshlagan korrupsiyaga qarshi kampaniya fonida Krasnodar o'lkasi allaqachon doimiy favqulodda holatlar hududiga aylangandi. Eng muhim maqsad o'lka rahbari Sergey Medonovni lavozimdan chetlatish amalga oshirildi. Ko'pchilik ayblanuvchilar lavozimdan olinib yoki qamoq jazosi bilan qutulgan bo'lsa, Temir Bella eng og'ir jazoga otuvga hukm qilindi. Unga nisbatan chiqarilgan hukm 1983-yilning kuzida ijro etildi. Bu voqea butun mamlakat bo'ylab ogohlantiruvchi signal bo'lib tarixga kirdi. Videoni ko'rdingiz va xulosani chiqarishingiz kerak bo'lgan nuqtaga yetib keldik. Bu ayolni ko'pchilik xalq dushmani deb bilgan. Lekin bu shunchaki o'lja bo'lgan bo'lsa-chi, tarixni g'oliblar yozadi degandek bu yerda ham qalam hukumat qo'lida bo'lgan. Videoni ko'rdingiz, endi sizga mavzuga mos savol beraman.
Bu ayolni otuvga hukm qilingani bu adolatdan bo'lganmi yoki shunchaki siyosiy o'yin qurboni bo'lganmi? Albatta shaxsiy fikringizni kommentariyga yozish esdan chiqmasin. Siz video haqida va keyingi videolar haqida shaxsiy fikringizni kommentariyga yozing, men esa videoni yakunlayman. Xarizmatik obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.